Hammaga xayrli kun. Bugun sotuvimizda Yangi Hayot tumani Yangi Darxon domlaridan 3 xonali yevro remontli bitta kvartira topib qo'ydim. Bu domimiz 16 etажli bo'ladi. Bizani kvartiramiz 5-qavatda joylashgan. 3 xonali. Umumiy maydoni 72 metr kvadrat. Tayyor kirib yashaydigan kvartira so'raganlarga zo'ridan topib qo'ydim. Videoni ko'rishdan avval bitta yurakchan qizartirib like bosib qo'yamiz. Sekin yana videoni boshlaymiz. Aka, olib keling. Kiraverish qismini bitta ko'rsataman. Mana o'ng qo'l tarafimizda o'yingoh, detskiy plashatkalar joylashgan. O'rtada esa mini polya. Bu domimizni Svit 3 bo'lsa mabodoga ikkita liftni ishlatish uchun generatorlar joylashgan. Pastda magazinlar, bemalol o'sha ko'ngilochar joylar bor. Orqasida maktab ham joylashgan. Mana maktabni ko'rsatib yuboring. Maktab yonida bog'cha ham joylashgan. Hozir ichkarisiga kiraverishimizni ko'rsatamiz. Mana shu ikkita generator bemalol Svit 3 bo'lgan taqdirda ishlatib beradi. Olib keling. Bu tarafimizdan zina joylashgan. O'rtada esa ikkita lifti bor. Liftdan chiqqanimizdan chapga qarab yuramiz. Umumiy 3 ta xona joylashgan. Bitta, ikkita, 3 ta. Bu to'g'ridagi xona bo'ladi. Ichkarisiga kiramiz. Svitlarni yoqamiz. Bismillah. Kiring. Kirganimizda mana uzun perxoshkasi aboydan chiqqan ekan mana. Bu o'rtada vanna joylashgan. Vannasi ham akkurat degan ekan. Bu o'rtada esa hojatxona. Alohida vanna hojatxonasi razdelniy. Bu oshxonamiz bo'ladi. Lustralar qo'yilgan. Duh konturli kotel. Gaz bor mana, gaz. Balkon qismimiz. Balkoni 1.30 ga 4,5 metrcha chiqadi balkonining uzunligi. Yana bitta to'liqroq qilib orientirni tushuntiraman. Ikkinchi metro bekati to'g'rida, bu tomonda 3-metro bekati joylashgan. Sema gazinsani oldidan salgina yurganimizda shaffof metan bor. Ha, shaffof metanning yonidan to'g'ri kirib kelganimizda bo'ladi bu domlarimiz. Pastda marshrutkalar qatnaydi. Ikkita marshutka hozir turibdi mana. Ko'rsating bitta yaxshilar marshrutkalarni. Marshutka, avtobus qatnovi bor. Marshrutkalar metroning oldigacha 2000 so'm bilan olib borib qo'yadi. Hozir qolgan xonalarni bitta ko'rsatamiz. Mana bu o'rtada bizani yosh bolalar uchun xonamiz joylashgan. Yosh bolalar xonasi detskiy xona bo'ladi bu. Bu tarafimizda spalni, kattalar yotoqxonasiga mo'ljallangan xona bu. Bu tarafimizda esa zal qismimiz. Bu uyimizni umumiy maydoni boyna aytganimdek 72 metr kvadrat. Narxiga keladigan bo'lsa, egalari 72,5 ming startli narx so'rashdilar. Kelib bemalol ustida savdo qilsa bo'lar ekan. Endi baribir ozgina kelishadigan joyi bor ekan. Pastga nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilib baraka qilishlaringiz mumkin. Bizani yo'qotib qo'ymaslik uchun обязательно bitta podpiska bosib qo'ying. Xudo xolasa sizga yaxshi variantlarni qo'yib boramiz.